Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda bozor internetda. Oddiy do'konlar uchun bu shum xabar. AQShda infratuzilma xarob ahvolda. Mobil salom. Turkiyada referendum. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Shohrux Hamroh. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. AQShda fevral va mart oylarida chakana savdo yaxshi bo'lmadi. So'nggi 2 yildagi eng yomon ko'rsatkich. Bunga yoqilg'i narxlarining tushgani va avtomobil savdosi susaygani sabab qilib ko'rsatilmoqda. Biroq chakana savdoni o'rganuvchi mutaxassislarga ko'ra texnologik va demografik omillar ham bor. Bozor bugun internetda. Kelasi oylarda Amerikada yuzlab do'konlar yopilishi kutilyapti. Chakana savdo bozorida katta o'zgarishlar. 2011-yildan beri 10 milliard dollardan ko'p zarar ko'rgan Sears do'konlar tarmog'i jar yoqasida turibdi. Sears has finally reached a point where the Sears'ning savdo tarmog'i moliyaviy kompaniya yoki ko'chmas mulk sifatida bundan keyin daromad keltira olmasligi ayon bo'ldi. Yolg'iz Sears bunday muammo bilan yuzlashayotgani yo'q. Business Insider jurnaliga ko'ra, kelasi bir necha oyda salkam 3,5 ming do'kon yopilishi mumkin. Internet savdo qilish uslubini o'zgartirdi. Planshet va smartfonlar orqali xarid qilish ham osonlashdi, ham kuchaydi. What we also found is that elektron savdo doirasida smartfonlar orqali savdo qilish ancha tez o'smoqda. Mobil savdo 2012-yilda ancha sust edi. Hozir esa internet savdoning 20%ini tashkil qiladi. Internet orqali savdo qiluvchi do'konlarning bozori chaqqonlashdi. Mutaxassis Sara Spagnoloning aytishicha, elektron savdo umumiy savdoning kichik qismini tashkil qiladi xolos. Do'konlarning yopilishi matbuotda keng yoritilyapti. Tadqiqotlarimizga qaraganda, chakana savdoning 90% internet orqali emas, haqiqiy do'konlarda amalga oshirilyapti. Amerika odam boshiga do'kon hajmi bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Ya'ni har bir odamga 2 kvadrat metr savdo maydoni to'g'ri keladi. Biroq deydi ayrim ekspertlar, do'konlar yopilayotgani bilan xaridorlar magazinga kamroq chiqadi deyish noto'g'ri. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika infratuzilmasi anchadan buyon inqirozda. Yo'l va ko'priklar, bandargoh va to'g'onlar, aeroportlar, elektr tizimlari xarob ahvolda. Mamlakatda so'nggi bor yirik bir aeroport qurilganiga 20 yildan oshdi. Ta'mirlash ishlariga katta mablag' zarur. Prezident Donald Trump infratuzilmalarni ta'mirlashga 1 trillion dollar ajratamiz deb va'da beryapti. 2015-yil dekabr. Pittsburgdagi Greenfield ko'prigi buzilgan kun. Ko'prikni ta'mirlash Qo'shma Shtatlarining minglab muhim loyihalaridan biri. Mahalliy rasmiylar 95 yillik ko'prikni tuzatish xarajatlarini shahar va federal hukumatning moddiy ko'magisiz amalga oshira olmasligi mumkin. Bu ko'prik bizga, hammaga kerak. Nafaqat Pittsburg aholisi, G'arbiy Pensilvaniya va umuman butun mamlakatga kerak. Bizdagi infratuzilma eskirib ketgan va ta'mirlashga muhtoj. Demak, moliya qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Shahar rasmiysi Guy Costaning aytishicha, xarajatlarning 80%ini federal hukumat, 15%ini Pensilvaniya shtati va qolgan 5%ini Pittsburg shahri qoplayapti. Bu degani 19 million dollarlik xarajat Pittsburg uchun atigi 1 millionga tushadi. Yemirli borayotgan inshootlarni mukammal ta'mirlash uchun prezident Tramp saylovoldi va'dalarida Kongressdan 1 trillion dollar so'rashini aytgan edi. Mahalliy rasmiylarga ko'ra, bu allaqachon amalga oshirilishi kerak edi. Infratuzilmani yaratibmiz-u, uni ushlab turish uchun esa hech ish qilmagan ekanmiz, deydi shahar meri Bill Peduto.
Pittsburg bir vaqtlar po'lat ishlab chiqarishga ixtisoslashgan shahar bo'lgan. Lekin boshqa eski shaharlardagi kabi, Pittsburg atrofidagi mayda shaharlarni birlashtirish oqibatida mablag' asosan yangi loyihalarga sarflangan. It is no different than your house. Bunga o'z uyingizga qaraganday qarash kerak. Agar tomingizdan suv o'tayotganiga e'tibor bermay yuraversangiz, vaqt kelib butun tomni almashtirishga to'g'ri keladi. Ammo har qanday loyiha ijrosi og'ir va uzoq kechadi. Washingtonda tasdiqlangan mablag' bizgacha yetib kelguncha bir necha yil o'tishi mumkin. Moliya qo'limizda bo'lganidan keyingina ta'mirlash rejasini tuzishga kirisha olamiz. Bu loyiha 20 mingga yaqin odamga ta'sir ko'rsatadi. Bu hali birgina ko'prik. Shaharda esa 300 ming aholi bor. Butun mamlakatda shunday ishlar qilishni faraz qiling. Shahar rivojlanishi aholiga noqulayliklar tug'diryapti. Greenfield ko'prigidan foydalangan minglab yo'lovchilar endilikda shahar atrofidagi ichki ko'chalardan aylanib o'tishmoqda. It has created such a mess. Chalkashmovchiliklar juda ko'p. Hatto uyimni sotib ketsammikan deb ham o'ylab turibman. Rasvogarchilik. Greenfield ko'prigi uchun mablag'ni Obama ma'muriyati tasdiqlagan edi. Ko'prikning ochilishi esa 2017-yilning o'rtalariga mo'ljallangan. Mamlakatning 58 ming qaltis ko'priklari taqdiri ayni damda prezident Trampning qo'lida. U va'dalar ustidan chiqishi Kongressni qo'ndira olishiga bog'liq. Maqsuna Nurxon, Amerika ovozi uchun. Donald Trump prezidentlikka kelganidan beri immigratsiyaga doir 3 farmon imzoladi. Biroq Amerikaga bolaligida noqonuniy kelgan muhojirlarga doir loyiha haqida indagani yo'q. Bu dastur Qo'shma Shtatlarga kelgan hujjati yo'q immigrant bolalarni himoya qiladi. Ayrim shtatlar, jumladan Shimoliy Karolinada loyiha butunlay bekor qilinsin deyotganlar bor. Shimoliy Karolina eng ko'p noqonuniy muhojir bolalarni panohiga olgan shtatlardan. 50 ming bola hujjati yo'q immigrant yoshlarga taalluqli loyihadan foydalandi. Sobiq prezident Barak Obama ma'qullagan dastur bolaligida Amerikaga kelgan o'g'il-qizlarni himoya qilib, ishlashiga ruxsat beradi. We have a DACA amnesty that's in place. Hujjatsiz minglab immigrant bolalarga eshiklarni ochib qo'yibmiz. Holbuki Amerika xalqi nima deb o'ylaydi, bu haqda hech kim so'ramaydi. Hukumat xohlaganini qilyapti. Shimoliy Karolinalik Gin kollej yillarida demokrat edi. Ozchilikdagi guruhlardan chiqqan saylovchilarni ro'yxatga olishda juda faol edi. Ammo noqonuniy immigratsiyaga doir xavotir tufayli mustaqil nomzodlarga ovoz beruvchi saylovchiga aylandi. 12 yildirki hujjati yo'q immigrantlarga qarshi kurashyapti. O'tgan yil uning tashkiloti Trampni yo'qlab chiqdi. The only thing that can bring Trump down. Agar Trump unga ovoz berganlarga xiyonat qilsa, hukumatdan ketadi. Prezident noqonuniy immigrantlarga shafqat qilishi mumkin. Bolaligida kelgan hujjatsiz muhojirlar dasturi amalda qolishi mumkin degan mishmishlar yuribdi. Noqonuniy muhojir bolalar soliq to'lovchilar hisobiga ish yoki imtiyoz olmasin deya talab qiladi u. As an American, Amerikalik sifatida shuni aytishi mumkinki, insoniyat tarixidagi eng bag'ri keng sivilizatsiyaning namoyondasiman. Oilam ham shunday. Mayli, xo'p, meni irqchi, millatchi deb urushing. Qo'shma Shtatlarda yashaymiz. Fikr, so'z erkinligi bor jamiyat bu. Shimoliy Karolinaning Roli shahridagi qamoqxona ro'parasida o'tgan namoyishda qatnashganlar Visente Marsial Noyolani ozod etishni talab qilyapti. Uch farzandning otasi mashinani hujjatsiz haydayotib ushlandi. Marsial Noyola Meksikadan noqonuniy muhojir, uni deportatsiya qilishmoqchi. Noyola uch bolasini bir o'zi katta qilyapti. Ukalarim, dadam qani, qachon keladi deb so'rashadi. Men esa dadamiz keladilar deyishga, hech narsa bo'lmaganday yurishga majburman. Kichik bu namoyish chog'ida ba'zilar ko'ziga yosh oldi. Biroq rasmiylar buni ko'rmayapti. Shunga qaramasdan Edit Galvan rasmiylarning eshigini qoqishdan charchamaymiz deydi. Ota oila bag'riga qaytish kerak. Shuni talab qilamiz. Galvan o'zi uyushtirgan birinchi piket bu. O'zi ham hujjati yo'q yosh muhojirlarni himoya qiluvchi loyiha qatnashchisi. Edit Meksikada tug'ilgan, 6 yoshida oilasi bilan Shimoliy Karolinaga kelgan. 3 sinf paytida onasi unga ahvolni tushuntirdi, ammo hukumat dasturi qizga umid bag'ishladi. Hamma qatori amerikalik deya his qildi o'zini. O'sha paytda sinfdoshlarim haydovchilik guvohnomasi olayotgan edi. Dasturga kirishdan oldin bunday guvohnoma haqida orzu qila olmasdim. Biror yerda suratga tushishdan qo'rqar edim. Galvan hukumatdan stipendiya olishi mumkin emas. Shuning uchun xususiy Meredith kollejida o'qiyapti. Shu ta'lim dargohi unga moliyaviy yordam ajratdi. Qolgan xarajatlarni otasi to'ladi. Haftasiga 35 soat ishlab, ijara, kitob, yegulik uchun pul to'laydi.
Birinchi kurs talabasi ijtimoiy yordam sohasini o'rganyapti. Jamiyatda adolat qaror topishiga hissa qo'shmoqchiman. Shuning uchun bu yo'nalishni tanladim. Noqonuniy muhojir bolalarga yordam loyihasining taqdiri mavhum ekan, Galvan kabi yoshlar qo'rquv bilmay kurash olib boryapti. Boshqalar ham bundan naf ko'radi deya tinim bilmayapti. Nasiba Tohir, Washington. 16-aprel kuni Turkiyada saylovchilar bosh qomusni o'zgartirish uchun ovoz berdi. Prezident vakolatlari oshadi, parlamentning roli pasayadi. Mamlakat yakka hokimlik tomon yo'nalmoqda degan xavotir kuchli. O'zgarishlarni yoqlab chiqqanlar albatta bunday fikrda emas. Bostondan hamkasbim Navbahor Imamova sharhlaydi. Rahmat Shohrux, Bostondan mobil salom. Muxlislarimizdan biri yaqinda Turkiy mamlakatlardan qay biri Amerikaga eng yaqini deb so'rab qoldi. Javobimiz shuki, bu shubhasiz Turkiya. Turkiya bilan bu borada boshqa biror mamlakat tenglasha olmaydi. Turkiya birinchidan NATO Shimoliy Atlantika harbiy blokining a'zosi, Qo'shma Shtatlar Turkiyada katta harbiy bazaga ega. Turkiya g'arb va sharqni bog'lovchi mustahkam siyosiy iqtisodiy ko'prik sanaladi. Nafaqat Amerika, balki Yevropa davlatlari ham Turkiyaga yaqin sharqdagi Yevropa va Osiyo orasidagi muhim strategik sherik sifatida qaraydi. Mintaqa tinchligini, iqtisodiy ravnaqini ta'minlashda Turkiyaning o'rni beqiyos va shu bois ham mana yaqinda Turkiyada o'tgan referendumni g'arb ommasi qiziqish bilan, diqqat bilan qolaversa, o'ziga xos xavotir bilan kuzatdi. Saylovchilarning aksariyati bosh qomusga qator o'zgartirishlar kiritish uchun ovoz berdi. Ular natijasida Turkiya parlament tizimidan prezident boshqaruvi tizimiga o'tadi. Bosh vazir lavozimi yo'q bo'ladi. Vazirlar mahkamasi endi bo'lmaydi. Uning o'rniga prezidentning vakolatlari oshadi. Amaldagi rahbar Rajab Toyyib Erdo'g'on bu o'zgarishlarni taklif qilgan va tabiiyki, uning takliflari saylovchilarning aksariyati tomonidan olqishlanganidan mamnun va uning aytishicha prezidentga ko'proq vakolat kerak. Terrorizmga qarshi kurashda qo'li baland kelishi uchun, hozirgi iqtisodiy muammolarni yechish uchun prezident ko'proq qudratga ega bo'lishi kerak. Oppozitsiya albatta norozi, g'arb siyosatdonlari ham boya aytganimdek xavotir bilan bu jarayonlarni kuzatmoqda. Ular nazarida Turkiya demokratiyadan, musulmon demokratik bir jamiyatdan hozir avtokratiya tomon, diktatura tomon yo'l olayotgan bo'lishi mumkin. Muxolifat nazarida 80 milliondan oshiq aholi o'z taqdirini hozir bir odam qo'liga topshirmoqda va bu yakka hokimlikka yetaklashi mumkin degan bir nolalar yangramoqda. Albatta, Erdo'g'onning tarafdorlari bunday fikrda emas. Ular nazarida Turkiya demokratiyasi mustahkam va Turkiya hozirgi sinovlarga chidab beradi, prezidentga ishonch baland demoqda bu fuqarolar. Xo'sh, siz bu jarayon haqida qanday fikrdasiz va uni qanchalik kuzatayapsiz? Mamlakatingiz Turkiya bilan qanday aloqada, qanchalik hamkorlik qilish kerak va umuman Turkiyadagi o'zgarishlar sizning mamlakatingizga qanchalik ta'sir qiladi, qanday bir ahamiyatga ega? Bu boradagi fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. So'nggi yangiliklar bilasiz saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Bostondan men Navbahor Imomova. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Muhojirlar uchun ta'limiy grantlar. Qo'shma Shtatlarda ishchi vizalarini berish tartibi kuchaytiriladi. Sharshara ustidagi antiqa uy. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. AQShda ta'lim olish imkoniyatlari to'g'risida bizga muxlislardan juda ko'p savollar tushadi. Bugun shu mamlakatda yashayotgan Markaziy Osiyoliklar muhojirlar uchun beriladigan davlat grantlari haqida gaplashamiz. Suhbatdoshimiz Farog'at Eshbekova ancha yillar Nyu-Yorkdagi universitetlardan birida qabul bo'limida ishlagan va o'qish grantlariga hujjat topshirish bo'yicha kattagina tajribaga ega. Farog'at, keling jarayonni boshidan birma-bir tushuntirib beraylik. Masalan, o'zbekistonlik yosh yigit-qizlar
Green Card orqali Amerikaga kelgan yoki oilasi bilan birga kelgan va ular bakalavr darajasi uchun o'qishga topshirmoqchi bu yerda. Bilamiz, Amerikada o'qish juda qimmat va shuning uchun ko'pchilik, hatto amerikaliklar ham yo kredit oladi yoki qanaqadir grant dasturlarini qidiradi. Umuman Amerikada mana shunday yosh muhojir yigit-qizlar uchun Amerikaga kelgan o'zbekistonliklar uchun qanaqa grantlar bor? Umuman ular ishni nimadan boshlashi kerak? Yangi kelgan muhojirlar farzandlari o'quv yurtiga topshirganda avval davlat o'quv yurtlariga kiradimi yoki xususiy o'quv yurtlariga topshiradimi, buni aniqlab olish kerak bo'ladi. Ularni bir-biri bilan taqqoslaganda davlat byudjetida o'qish, albatta, davlat oliy o'quv yurtlarida o'qish arzonroq xususiylarga qaraganda, lekin bu xususiy oliy dargohlarda o'qish mumkin emas yoki o'qish qiyin degani emas. Mana shu yo'lda davlat grantlari ajratiladi. Davlat grantlarini har ikkala oliy dargohlar uchun ishlatish mumkin. Demak, xususiy universitetlar uchun ham davlat grantlarini olish mumkin. Olish mumkin, ikkalasiga ham ishlatishi mumkin. Davlat o'qishlari arzonroq bo'lgani uchun u o'qishning 100% odatda 100%ini butunlay qoplaydi. Xususiy dargohlar uchun bu ma'lum bir qismini qoplaydi va bu oilaning yillik daromadiga juda ham bog'liq, oiladagi oila a'zolarining soni ga ham bog'liq bo'ladi va bu grantlar federal hukumat tomonidan beriladi. Bu asosan oliy ma'lumot, ya'ni bakalavr ma'lumotini olish uchun beriladi. Tushunarli, demak, xususiy yoki davlat universiteti bo'lishidan qat'iy nazar, grantlar, davlat grantlari bor ekan. Bu grantlarga hujjat topshirishning asosiy shartlari nimada? Bunga loyiq bo'lish uchun o'sha topshirmoqchi bo'lgan odamda nimalar bo'lish kerak? Qanaqa shartlarga javob berish kerak? Davlat grantlariga topshirishda asosan Pell Grant haqida gapiraman. Bu Pell Grant bakalavr uchun beriladigan grant, ya'ni bakalavr darajasini olish uchun beriladigan grant. Bunga agar O'zbekistonda bakalavr diplomi bilan kelgan bo'lsangiz, bu birinchi sharti, bu grantni ola olmaysiz. Buni yana bir asosiy shartlari Amerikada doimiy yashovchi maqomingiz bo'lishi kerak. Social security deymiz. Bu hujjatni taqdim etasiz. Demak, ijtimoiy xavfsizlik bo'yicha har bir amerikalik fuqaro va rezidentga beriladigan maxsus registratsiya raqami, social security deyiladi bu yerda. Tushunarli. Mana shu raqam hujjatni taqdim etiladi. Agar undan keyin davlat grantlariga topshiriladi mana shu doimiy yashovchilik raqami bilan. Ya'ni doimiy yashovchilar uchun beriladigan raqam, ya'ni alien number orqali bu grantlarga to'ldiriladi. Davlat grantlarini olish uchun qanday shartlarga javob berish kerak? Anketa to'ldirayotganda nimalarga e'tibor zarur? Washington choyxonasi degan ko'rsatuvimiz bor. Farog'at Eshbekova bilan suhbatimizni to'liq holda amerikaovozi.com, YouTube kanalimiz, shuningdek Facebook va Odnoklassniki orqali tomosha qiling. Telejurnalimiz davom etadi. Prezident Tramp Amerika kompaniyalariga chet davlatdan vaqtincha ishchi yollash imkonini beradigan H1B viza dasturini qattiqroq kuzatishni buyurdi. Tanqidchilar nazarida dastur xorijdan arzon ishchi kuchi jalb qilib, Amerikadagi ishchilarning nonini yarim qilmoqda. Ammo boshqalar nazarida xorijlik malakali mutaxassislar mamlakat iqtisodiyotiga salmoqli hissa qo'shyapti. Trampning yangi farmoniga ko'ra, davlat idoralari odam yollash tartibini sinchiklab qayta tekshirishi kerak. Toki Amerika mahsulotini xarid qil, amerikalikni ishga ol qoidasi amal qilsin. Hukumatdagi har bir agentlik ana shu qoidaga rioya qilishini buyurdim. Tramp Viskonsinga safari paytida mahalliy fabrika ishchilari bilan ko'rishdi. Uning aytishicha, Amerika immigratsiya tizimi suiiste'mol qilinmoqda. Natijada chet davlatdan arzon ishchi kuchi olib kelinib, amerikaliklarning o'rnini egallayapti.
Amerikalik ishchilar vizalar bilan bog'liq bu bema'nilik bas qilinishini azaldan talab qiladi. Mana bugun ularning arzini qondirdik. Uzoq kutilgan H1B viza dasturi islohotini boshlab yubordik. H1B vizasi kompaniyalarga Amerikada kam topiladigan kasb egalarini xorijdan olib kelishga imkon beradi. Buning yomon yeri yo'q, dedi siyosatshunos professor Ronil Xira. The idea is that you're filling skills gaps. Malakali mutaxassislarga bo'lgan talabni qondiradi bu dastur. Amerikaliklar orasida topilmagan iste'dodni chet eldan qidirasizda. Mutaxassislar vaqtincha yollanadi. Lekin loyiha faqat zo'rlarning zo'rini olib kelish uchun qo'llanayotgani yo'q, dedi Xira. It's become a way for employers to Kompaniyalar xorijdan malakali emas, balki arzon mehnat kuchi olib kelishning usulini topdi. Natijada Amerikada mahalliy ishchilarning o'rni tortib olinmoqda. Tramp bu jihatdan haq. Xiraning aytishicha, qoidalar qattiqroq nazorat qilinsa, kompaniyalar haqiqatda zarur mutaxassislarni olib keladi. Vashingtondan Zlatiza Xok, Nasiba Tohir. Amerikaning ayrim hududlarida sayyohlik mavsumi atigi yarim yil davom etadi. Bu joylarda otel biznesini yuritish oson emas. Shu sababdan mehmonxonalar H2B deb nomlanuvchi viza bilan chetdan keladigan mavsumiy ishchilarga tayanadi. Lekin Tramp ma'muriyati joriy etgan cheklovlar bois bu turdagi vizalar soni kamaygan. Massachusettsda bahor va yoz nisbatan kech keladi. Sayyohlar kelguncha bu joylar tinch, hech kim bo'lmaydi. Ba'zi bizneslar uchun esa ish yo'q. Jay Nichols Bishop o'zini vizalar onaxoni deb ataydi. Mahalliy firmalar egalariga Jamaika va Filippinlik ishchilarni chaqirishda, hujjatlarni to'ldirishda ko'maklashadi. Who's going to make the beds? Kim xonalarni tayyorlaydi? Hojatxonalarni kim tozalaydi? Ovqatni kim pishirib mehmonlarga uzatadi? Idish tovoqlarni kim yuvadi? Shu ishlarga odam yetishmaydi. Alan Sylvester chodirlarni ijaraga berish biznesi bilan oilaviy shug'ullanadi. Uning aytishicha, amerikaliklar 5 oylik ishga kirishni istamaydi. Ishchi vizalar sonining 4 barobar kesilishi oqibatida yillik daromad 20%gacha tushib ketishi mumkin. Sylvesterning xorijiy ishchi vizalariga arizasi yetarli miqdorda qondirilmadi. Qancha hujjatlar, anketalarni to'ldirish kerak. Agar ishchi yollashning boshqacha usuli bo'lganda edi, biznesni yuritishga aqli yetgan odam bunday ahmoqona qog'ozbozlik bilan shug'ullanmagan bo'lardi. H2B vizalariga qaram bo'lib qolgan shirkatlar mahalliy aholiga ish o'rinlarini taklif qiluvchi e'lon berayotganini isbotlashi shart. Yanvarda xorijlik ishchilar uchun beriladigan 3000 arizadan bir qismigina qondirildi. Jim Anderda qog'ozbozlik masalasida hatto viza olgan ishchilarning o'z vaqtida kela olmaganidan shikoyat qiladi. Shu kabi kompaniyalar ishchilarni to'liq bir yilga yollashga, sayyohlar yo'q mavsumda ham ularni ushlab turishga majbur. Ishchilarimni yo'qotishni xohlamayman. Qishda ham oshxonada ishlaydigan xodimlarimga 40 soatlik ish berishga to'g'ri keladi. Shunda ular ketib qolmaydi va bahorda ham ishga tayyor. Mavsumiy ishchilarni ushlab turishga qurbi yetmagan kompaniyalarning umidi endi qonunchilardan. Kongress 28-aprilgacha xorijiy ishchilarga AQShga qayta kirishga ruxsat berishi kerak. Aks holda shirkatlar og'ir ahvolda qoladi. Ramon Taylor, Maxsuna Nurxon, Amerika ovozi uchun. Amerikaga kelgan qochqinlarning katta qismi o'z davlatida urush va mojarolar sabab malakali tibbiy xizmat ko'rmagan. Yangi yurtda ular tibbiy ko'rikdan o'tadi, muolaja oladi. Lekin begona til, madaniy va ijtimoiy to'siqlar jarayonni qiyinlashtiradi. Virginiya shtatining Charlottesville shahrida bir guruh shifokorlar aynan qochqinlar bilan shug'ullanadi. Bimal Chhetri Charlottesvilledagi xalqaro oilaviy tibbiy klinikada muntazam ravishda ko'rikdan o'tadi. O'tgan yili Virginiya universitetiga qarashli kasalxonada unga yangi buyrak qo'yishdi. Qochqinlar lagerida o'lib ketgan bo'lardim, chunki dializ va transplantatsiya uchun sharoit yo'q edi. Chhetri tug'ilgan yurti Butandan bosh olib ketib 20 yil Nepaldagi qochqinlar lagerida yashadi. Taqiblardan to'ygan 110 ming odam kabi mamlakatni tark etdim. Lubna Abbos 6 yil oldin Iroqdan kelganida umurtqasi shikastlangan edi. Ba'zida yura olmasdim. Hozir esa yuraman, ishlayman. Ikki ishda ishlayman. Klinika va Amerikadan barchasi uchun minnatdorman.
Xalqaro qochqinlar qo'mitasi yordamida 1998-yildan beri 3000 dan ziyod qochqin Charlottesville'ga repatriatsiya qilingan. Aksariyati mana shu klinika xizmatidan foydalandi. Uni 15 yil oldin oila terapevti Fern Hook qo'mita bilan hamkorlikda ochgan. Refugees mostly have not had very good healthcare before they arrived. Qochqinlarning aksariyatiga bu yerga kelishdan oldin yaxshi qarashmagan. Kelib, ko'plarida tibbiy va ruhiy muammolar borligi aniqlandi. Muammolarni tushunishga harakat qilishimiz kerak. Madaniyati, e'tiqodi, olingan tajribalarni hisobga olishimiz lozim. Agar klinika ochsa, kishi ishlarini bir joyning o'zida qilishimiz mumkinligini tushundim. Shifokorlarimiz, sanitarlarimizni maxsus tayyorgarlikdan o'tkazamiz. Ilk qabul paytida tarjimonni taklif qilishib, mijozni yaxshiroq tushunish uchun 1 soat suhbat bo'ladi. Keyingi uchrashuvlarda esa tarjimon telefon orqali xizmat ko'rsatadi. Klinika shifokorlari tashxis qo'yish va muolaja bilan cheklanib qolmaydi. Jismoniy kasalliklarni davolash oson, biroq qon bosimi yuqori yoki profilaktik muolajani talab qiluvchi odamlar bilan ishlash vaqt talab qiladi. Ko'p ayollar umrida mammogramma qildirmagan, bachadondan namuna oldirmagan. Bunday ayollarga jarayonni, uning zaruratini tushuntirib berishimiz kerak. Qochqinlar bilan tushuntirish ishlari ham olib boramiz. Ko'p qochqinlarda uchraydigan ruhiy kasalliklar va klinik tushkunlikni davolash bundan-da qiyin. Ba'zilari urush bo'layotgan mamlakatdan qochgan. Oila a'zolarining ko'z oldida o'ldirilganiga guvoh bo'lishgan, kimdir do'q bo'lsa qilinib, qochishga majbur bo'lgan. Bunday odamlarning ruhiy holatini tasavvur qiling. Ular yaxshi uxlay olmayotgan, o'tmishdagi voqealar ko'z o'ngidan o'tayotgan, qo'rqinchli manzaralar xayoliga kelayotgan bo'lishi mumkin. Qochqinlarga tibbiy va ruhiy yordam ko'rsatish oson bo'lmasa-da, bunday ish ma'naviy qoniqish keltiradi, dedi shifokorlar. Our goal is to have Maqsadimiz jamiyatimizda sog'lom, kuchga to'la odamlar bo'lsin. Hayotlardan qoniqib, mamlakatimiz ravnaqiga hissa qo'sha olsin. Odil Ro'zaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Pensilvaniya shtatida Falling Water, oqar suv deb nomlangan g'aroyib bir imorat bor. 1935-yilda o'sha davrning yetuk me'mori Frank Lloyd Wright ijodi namunasi. Muxbirlarimiz yaqinda bu obidani ko'zdan kechirdi. Oqar suv deb bejiz atashmagan bino sharshara tepasida, tog' suvlarining yuqori qismida, sharshara uyining bir qismidek ko'rinadi. Uning jo'shqin ovozi doimo eshitilib turadi. Imoratga qadam qo'yishingiz bilan unga o'rganib ham qolasiz. Edgar va Lilian Kaufman Pittsburg shahrida xo'jalik mollari do'konining egasi bo'lgan. Ular shu yerdan yer sotib olib, tog' bag'rida uy qurishni xohlashgan. Me'mor Frank Lloyd Wright ularga mana shu imorat loyihasini chizib bergan. Bino qad ko'targach, donig'i butun mamlakatga tarqalgan. U mashhur odamlarning sevimli joyiga aylangan. Olim Albert Einstein, kinoyulduzlar Ingrid Bergman va Marlene Dietrich, hatto o'sha davrdagi prezident Franklin Roosevelt. It just fit them. Uy egalari zamonaviy fikrlaydigan insonlar bo'lgan. Me'mor ularning tasavvurini ifodalay olgan, inson va tabiatni tubdan bog'lovchi ixtiro bu. Abstrakt va geometrik shakllarga asoslangan arxitekturada tosh, o'simlik va suv muhim rol o'ynagan. Keng, yorug', toza havo. Frank Lloyd Wright fotografiyaga qiziqmagan. Bugungacha yetib kelgan suratlarda uni ko'rmaysiz. Kaufman oilasi kechirgan hayotni aks ettirgan fotolar ko'p. Uy egalari tasviriy san'at shaydolari bo'lgan. Lekin uyning asosiy bezagi tabiatning o'zi. Derazalardan ko'rasiz. Koshona 1964-yildan beri muzey. Tarixiy obidalar bo'yicha mutaxassislar uni hayotda bir ko'rishga arzigulik joy deya izohlaydi. O'tgan yarim asr mobaynida bu uyga 4 milliondan ortiq sayyoh kelib ketgan. Masha Morton, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Siz yashayotgan mintaqa, shuningdek Qo'shma Shtatlardagi siyosiy ijtimoiy jarayonlarni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoritib boryapmiz. Kunning muhim yangiliklari xalqaro hayot ko'rsatuvimizda. Tomosha qilishni unutmang. Hozircha xayrlashamiz. Vashingtondagi studiyamizdan men Shohruh Hamro. Yaxshi dam oling.